Terma jamoamiz bilan jahon chempionatini yutish yoki 200 ming dollar. O'zbekiston bilan yutish. Ha, уже hisob kitob qildimda. Paxtakorda 3 yil o'ynash yoki Neymar bilan 1 yil o'ynash. Neymar bilan 1 yil o'ynash. Ketasiz Braziliyaga. Mr Beast bilan kollaboratsiya qilish yoki Ronaldo bilan rasmga tushish. Mr Beast bu yoqda. Chunki videoda u pul ham yutib olishim mumkin hozir. Gazli ichimlik bilan 1 yil kontrakt yoki oddiy suv bilan 3 yil. Gazli bilan. World Cup Lego yoki Cristiano Lego. World Cup Lego. Nega? Chunki biza Roots bilan birgalikda World Cup kubogi bilan konkurs tashkil qilyapmiz. World Cup kubogini yutib olish shartlari juda ham oddiy. Shunchaki Roots'ni Instagram profiliga obuna bo'lasizlar va Roots ichimligi bilan kreativ video yoki futbol mahoratingiz ko'rsatilgan video joylab, Roots profilini отметка qilasizlar. Tez orada Roots jamoasi bilan g'olibni birgalikda aniqlaymiz.